Bugungi videomizda nima desa bo'ladi, bizani videomizga bo'lmasa anaqa yeb ichib baho berish emas, bunisi judayam yomon video bo'lgan, jinni bo'ladi. O'zinglar ko'rishinglar mumkin, bizni 1 dan 10gacha sonimiz bor. Buni ichida tushuntirib o'tamiz. Oltita yomon narsa bor, uni yesa bo'lmaydigan narsalarni tayyorlagan komandamizni, to'rttasi yaxshi narsa. Endi bu narsani bizni yeb, sizlarga reaksiyani berib ko'rsatamiz. Sadzayo, videodan oldin. Odam qo'rqyapti bu narsaga, rozi bo'ldim. Mana, yuzimizni eslab qolinglar, hammasi нормальный, четкий. Videoni oxirida ko'rasizlar, judayam zo'r narsalar bor. Videoni o'tkazib yubormanglar, до конца ko'ringlar, maza qilib ko'rasizlar. Endi kim birinchi boshlashini bilib olishdan har doimgidek o'zimizni tangamiz: so'm или gerb? Gerb. Omadim kelmagan. Gerb tushdi. Mana stakanni ichida sonlar bor, 1 dan 10gacha. Bu yerdan tanlaymiz, qaysi biri tushsa, o'shani olib yeyish kerak. Sadzayo. Biz bilmaymiz ichida nima borligini. Hammasi random, oltita va judayam ko'p. Qani. Odam qo'li qaltiryapti, ahamiyat bermaysizlar. Bir. Oo. Nima ekan endi bu yerda? Qani, kameraga ko'rsat buni, baba. Bir tushdi bizga, ozgina kichkinaroq ekan, bir. Man o'zimni sonimni oldim. Necha, necha? Buni ochishga odam qo'lim ishlamayapti уже. Video boshlamasdan tugata qolaylik. Ishqilib sey bo'lsin. To'rtinchi sonli. Endi sonni ol, o'zingni ol, qani. Voy! Man ko'rmadim, sizlar ko'rdinglar. Jekpot. Hop, apelsin. Shokolad, sho'rva, bodring. Sho'rva. O. Nega rozi bo'ldim? Mana apelsinim qoldi, man bittasi apelsinni oldim. Yoqimli ishtaha. Qani, bir sani reaksiyani ko'raylik. Apelsin bu. Uyga qaytarib kela. Жуй, жуй, жуй! Apelsin ko'p ekan. Hop, Olib tashlaydi. birinchi raundimiz bo'ldi. Hali O'zing sanga namsan. tushadi-yu, hali sanga tushadi, manga sefli tushadi bir kun. Mani ham kunim keladi. Manda обид o'shami? Hammasi random. Hop, o'zinglar ko'rdinglar. Ikkita narsani yedi, endi keyingi raundga o'tamiz. Sajjani nimadir qilib o'ziga keltirib oldim. Endi men birinchi bo'lib olaman. Kichik maslahat bering anaqa narsalarni. Qani, qani. Bittada ko'ylakni shoshirib yubordi. Men maza qilib apelsin yedim. Hasad. Hali zo'r ekan ekan. 5 tushdi menga, 5. 8. Mani raqamimda necha ekan, nima ekan? Endi sizlar ko'rsanglar, men ko'rmadim. Ketchup. Sosiska сгущенка. Sosiska ketchup. Ey, Sirop, ketchup, Sirop, Uy. ketchup. Уже odam mazasi Ay. qochyapti oldindan. Qaytarib uyda. Bu joyni nazarda Yo'q. Chiday, Chiday. Kamida 80 qolasiz. Chiday. Endi mani navbatim keldi. Bu Suv bunga bunga. Bizda shunday bo'ldi, ammo o'zida. Ko'zimdan- Yarmini shishadan ammo. Telefon orqasidan ko'rib sizlar gapirishingiz mumkin, oston yesa bo'ladi deb. Mana, masalan, men o'zim yeganimdan aytaman, xom sosiska bilan сгущенный молоко umuman chiqishmadi. Максимально ushlashga harakat qildim. Lekin вообще anu og'zimga kelyapti, shirin sosiska aralash yesa bo'lmadi. Ko'ngillar deb ketdi, oxiri turdim. Bu narsani sizlar oxirigacha yeyinglar, yutinglar degan narsani anaqa yozishinglar shart emas deb o'ylayman. Buni odam o'zi chaynolmayapti. Og'ziga kelganini o'zida mazasi qochib ketyapti. Bu narsani yomonliklarida keladigan bo'lsam, muzday narsa, ketchup вообще chiqishmagan. Tag'in ichida malinali sirok edi bu. Bundan ta'mi tasvirlab ham bera olmayman bu narsani. Chunki cherishchur yomon narsa ekan bu. Undan oldingidan ham tezroq ko'ngil aynash keltirardi. Endi tasavvur qilinglar, hali bular tugamadi, hali yana bor. Уже odam tellab ketdi, bor mana. Peshonam ter, odam qizardi. Raund. Keyingi raund. Kech Sanga zo'r ham ekanmi? tushdi, manga endi seyf tushadi. Sev, san до конца bo'ldi. Пожизненный omading yo'q edi o'zi, shundoq ham bilinyapti. Ko'ramiz, ko'ramiz. Yaxshi Bob, san ketdimi ketchuping sosiska? Ha. Ha, ketdi manda. San ikkita narsa Xom yeding, sosiska, xom. Ikki tushda manga. Ishqilib, unaqa yomon narsa bo'lmasin, bu narsani kutib qolamiz. Olti. Tepasida bu bilsanglar kerak, olti. Endi op yeb ko'ramiz. Qara. Nimadir sanga tushdi. Aniq, mazang qochadi hozir. Bu narsani birinchi bo'lib sizlarga ko'rsata olay. Voy, kayf qotdimi? Shunaqa. Voy. Voy! Man qalampir yeyolmayman. Hammasini yeysan. Ustimdan kulma. Bunaqa man Hammasini yeyolmayman buni. yeysan. Voy, Ha, ichi yeyolmayman. Jemli keks, ichi jemli. Qanaqa yeyman? Qalampir yomon ko'raman. Yo'q, Bilasan, man manga hech narsa- yeyolmayman. manga hech narsa tushmadi. Endi ko'ramiz. Kulyotganding, ey. Paytim keldi. Ye. Tishla. Yana tishla. Nonni chizillaga ketadi. Qizar, chayna. Chayna. To'ladan qatlar. Chayna. Kut, kut. Oxirigacha tiq mana. Chayna endi. Oxirigacha. Kel. Og'zim achib ketyapti. Oxirigacha tiq. Tishlasi, tishlasi. Давай. Yutasan. Подписчик larni yutasan. Obunachilar. Подписка bosmasanglar bo'lmaydi, yutib yubordi. Sut ich. Sizlar uchun mashina ham yeb beraman. Oxirigacha. Sizlar uchun. Отдельно. Voy. Bu Подписка uchun layk kommentariy. Bilan подписка. Ko'mir deb yozib qo'yilgan kommentda. Mana ichiga tiqib oldim, kimdir hate deb Man og'ayni unchalik kulmasdim, lekin bu gap yo'q. Kontent uchun любой narsa qilyapti. Mana yolg'on bo'lmasligi uchun kamerani yaqin olib kelib ko'rsatgan. Mana teb olib qo'yapti mandan o'zi. Man achchig'i yo'qman. Tezlab ketdim o'zi. Ustidan suvlar chiqyapti ekan. Ko'proq kamroq ko'rish kerak edi. Qaytardim ya. Hech nima. Emotsiya Endi yaxshi настроение da to'rtinchi raundni boshlaymiz. Ha, yaxshi настроение. Og'zim yonib ketyapti. Va Endi bizda farqi yo'q. Bosh aylanib ketdi o'zi. Eng zo'ri anaqa yopiq xonadonimizda odam qizib ketyapti. Tam Odam terlab qalampir ketdi. edim man. Tam Kimni olgan qizgan bo'lsa ham achchig'ini olibdi. Manda to'qqizinchi raqam. To'qqiz. 9da man опасный Ha. Uch. Uch. Man baxtli sonim. Ha, ko'rmadim nimaligini. Yo'q. Sharbat. Muzqaymoq chili sous. Voy! Sharbat, sharbatimni olib kelinglar mana. Sening kuning bugun. Kuning sening. Man kulyapti ustimdan. Nima uning? Qani bir sana achchiq narsani his qil. Ya, man chidayman bunga. Mana, Man sharbat. kuchliman. San kuchlisan. Kuchliman. Kimda bilan hate bilan anaqa demaslik uchun, sabab nimadir demaslik uchun yana ko'zinglar oldida man yemayman. Ha, Manga nima yetadi. qizig'i bor? Koma. Sadzi. Vaji kontent. Подписчик lar uchun. Ha, vaji kontent uchun mana qildim. Давай, yoqimli ishtaha. Mix qilamiz. Bu bekor qoldi. Bitta qoshiq мощный yeyishing kerak. Yo'q, Ya, ikkita qizil, ye, qizil, qizil, qizil joyi. Mana, Voy, voy, voy. Sen ikkita yeysan yo bitta to'liq ye. Mana shu to'liq. Dakkancha yeysan, qusib olib qochib ketishlik bo'lsa. Подписчик lar uchun. Подписчик lar uchun. Mana buni san. Voy, gaga. Yut, yut, yut. Yut, yut, Yut. Yut. Yut, yut. Yut. Sharbat shiviniga. Voy. Nima deyman endi? Man maza qilib kulaman faqat. Tamam, eng yomoni tomoqda achchiq qolib ketar ekan. Bitta bor, Mashina. bitta bor. Sut zo'rg'a foyda Подписчик lar beryapti. uchun. Yo'q. Bitta. Bitta, bitta. Mana. Подписчик deyapti. Cho'tka, Bitta. мороженое. Делай. Мороженое. Ta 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 ta. Делаем. Ortiqchalik lekin. Делаем, давай. Sog'liq Man ham uchun zarar. Bu ham qilaman dedi lekin. Buni emas faqat. Qilaman, yut, yut. Yani o'ziga qayta oldim. O'ziga keldi, tayyor. Yana balo bilan banan yeyishga. Bizada oxirgi raund ikkita narsa qoldi. Bittasi marmelad save, bittasi o'zinglar olasizlar. Marmeladni man tarafga qo'yaver. Yaxshi ko'raman. Qani, bab omadchi. San olamizmi, man olamizmi? San ol. Ozgina xatolik bo'lib, bitta raqamimiz yo'qolib qolibdi. Hozir mana shu yerdan olaman. Tushgani maniki, qolganini Sadzeoniki. Hop, yeb tuvoldim adashib. 10mi? 10. Bu yog'ini ham ichimda. 8 bormi? 10. Селёдка bo'lsin, селёдка bo'lsin. O'zim ham ko'rmadim. Sizlarga ko'rsataman. Bir O'zi boshlandi. Man bunga qo'l qo'ymaganman, man ketdim. Нафиг. Yeysan, подписчик lar uchun hammasini Yomg'ir yeysan. yiqib kel, bir-biriga ular. Ha, mana qaranglar, ishtahani ochishini qaranglar buni. Ko'nglim o'tdi уже. Lohida. Подписчик lar uchun. Bittada hammasi. Atamsiz сладкий. Alamin, man dumini olmayman. Hammasi. Yo'q. Chanshi. G'art deb o'zi. Uh. Давай, да, до конца. До конца. Кома. 4. 4. Кома, до конца. Кома. Yeah. Videoni ko'rdinglar, o'zi like bosib, komment yozmasanglar bo'lmaydi. Obuna esdan chiqmasin. Sajjo bilan man azoblandik. Ko'rayotganinglardek, уже videoni boshida yaxshi kayfiyatda edi, hozir kayfiyat yo'q. Manda zo'r. Qizargan, maza qochgan. Like, komment esdan chiqmasin. Food komandasiga kattakon rahmat, operatorga alohida rahmat aytamiz va Billiga, yangi Yangi o'zimizni a'zoyimizga. Keyingi videoda ko'rishguncha, mana shu video 3,5 mingta mana like yig'sa, mana shuni qaytaramiz. Undan ham zo'r qilib qaytaramiz. Masshtab Bundan ham kattaroq, masshtabliroq. bundan ham zo'r narsa, yangi ideyalarda qaytaramiz. Keyingi videoda ko'rishguncha, Sajja, gaping bo'lsa bo'ldi. Подписка, like, kommentariy esdan chiqmasin. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Man esa ketdim.